Ilm-fan taraqqiyoti bugungi kunda barcha sohalarni rivojlantirish, insonlar faoliyatini yengillashtirish, ishlab chiqarish samaradorligini oshirishga xizmat qilmoqda. Ana shunday axborot kommunikatsiya texnologiyalari xususida navbatdagi lavhamizda so'z yuritiladi. Zamonaviy texnika va texnologiyalar bugungi kunda ish jarayoni, odamlar kun tartibi qanday o'tayotganligi haqida ulardan hisobot so'ramagan holda to'liq axborotga ega bo'lish imkonini yaratdi. Buning uchun istalgan texnika yoxud kishilar GPS trekerlar bilan ta'minlanishi hamda uni ishlatishga mo'ljallangan tizim yo'lga qo'yilishi kifoya. Bu bilan masofadan turib, kim qayerda ekani, biror faoliyat bilan shug'ullanayotgani yoxud shug'ullanmayotganligi umuman harakatlanishga oid qator savollarga javob olib turiladi. E'tiborli jihati, bunday tizim nazoratchini xodimning qanchalik vijdonan ishlayotganligi, qanday xatolarga yo'l qo'yayotgani, belgilangan vazifalar bajarilayotgani yoxud bajarilmaganligi xususida o'sha zahotiyoq xabardor qiladi. Tizim juda ko'p hisobotlar beradi, ya'ni misol uchun yurgan kilometrlari bo'yicha yoki bo'lmasam vaqti bo'yicha yoki bo'lmasam to'xtab turish vaqtlari yoki bo'lmasam yoqilg'ini nazorat qilish bo'yicha va mana shu aynan mana shu texnologik hisobotlarni tez generatsiya qila oladi tizim. Shu bo'yicha va ko'p transport bitta server qurilmasi ko'p transport vositalarini nazorat qila oladi. Mutaxassislarning qayd etishicha, GPS trekerlari ham xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin, ammo bu holat qayerda kuzatilayotganligi hamda qancha davom etayotganligi serverda qayd etib boriladi. Ya'ni yerning sun'iy yo'ldoshi bilan o'zaro aloqada ishlovchi mazkur tizimda ko'z ilg'amas nuqta yo'q. Yo'llar, ko'chalar, obyektlar xaritasi siz qaysi tomonda ekanligingizni tasvir bilan aytib turadi. Dasturchilarimizning ma'lum qilishicha, hozirda ushbu texnologiyaning funksiyalarini yanada ko'paytirish ustida izlanishlar olib borilmoqda. Xususan, kelgusi yilda tizim orqali nazoratchi va xodim muloqotga kirisha olishi, aqalli kun tartibi kabi qo'shimcha xizmatlar yo'lga qo'yiladi. Darvoqa, farzandidan xavotirdagi ota-onalar uchun ham bu texnologiya nihoyatda qulay hamda bolalarning kuni qanchalik tartibli, unumli o'tayotganligini ko'rsatadi. Umuman hayotimizga kirib kelayotgan bu singari yangilik va yengilliklar ortiqcha kuch, harakat va vaqt sarf qilmay, ko'p yumushlarni hal etish imkonini bermoqda. Bu jarayon yanada yaxshi natijalar sari ilgarilayotganligi esa alohida ahamiyatli.